Avaralik bo'lsin, nevaralik, ha? Ilohim. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli onajonlar, nevaralar muborak bo'lsin. Man O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan bo'lmasam ham, lekin yosh aktyorman, Umarjon ismim. Ya'ni rolida o'ynaganmiz, seriallarda doktor rolida ko'rgan bo'lsanglar kerak. Mana shu onajon xonadon egalari xizmati uchun keldik. Avvalambor kelganimizga xursandman. Ilohim nevaralar umrimdan bergan bo'lsa, rizq nasibasi bilan bergan bo'lsin. Zubay deb qo'yibsizlar ismini. Zubayxon mana shu voyaga yetganda sunnat to'ylarda ham, qolaversa katta bu voyaga yetganda nikoh to'ylarida masjidda diydor yig'ilib katta to'ylar qilish sizlarga nasib etsin deb qolamiz. Nevaralar muborak bo'lsin, umri bilan rizq nasibasi bilan bergan bo'lsin, ota onasini baxtiga, sizlarni baxtinglarga sog' salomat buyursin ilohim. So'z navbatini onajonlarimizga berar ekanmiz, onajonlarimizni ikki og'iz tabrik niyatlarini tinglab qolar ekanmiz, o'zlarini nevaralariga, qolaversa farzandlariga yo'llab qo'yishadi. Marhamat. Assalomu alaykum, katta kichik yaqinlarim, jigarlarim, qudalarim, xush kelibsizlar. Mendan ming shukur, shu nevaramni yetkazganiga shukur. O'g'lim, bitta o'g'lim ikkita bo'ldi, hech ham xafa emasman. Ilohim umri uzoq bo'lsin, rizqi baland bo'lsin, shular rohatini ko'rib yurish bizga nasib qilsin ilohim. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Shu nevaramni umri uzoq bo'lsin, sihat salomatlik tilayman. Hammanglar to'yga kelganinglarga kattakon rahmat. Ilohim rohatini ota onasi ko'rib yurishsin. Biza ham shularni yonida turib, yordam berib, rohatini ko'rib yuraylik. Qarshilik ildiroz tushar qo'yamiz, onajonlar, ilohim mehr oqibatinglar qolmasin. Bir achoq achoq ko'rishib qo'yamiz. Qani mehr oqibatinglar qolmasin, qarshi chalib turamiz. Ilohim mana shunaqa mehr oqibatli bo'lib, hamisha yaxshi quda andachiliklar bir biridan ayrilmasin deb qolamiz. Qolaversa siz uchun ham bir yaxshi sanani bir dilkash, faqat o'zinglarni raqsga taklif etamiz. O'ynasin, o'ynasin, dodad onajonlar o'ynasin. To'y to'yda bo'lsin, marhamat. Ko'rsa kecha yetib beraman. Rahmat. Ey asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Farzandlarim dardiga dardosh bo'lib, nabiralar to'ylariga bosh bo'lib, farzandlarim dardiga dardosh bo'lib, chegaralar to'yida bosh qosh bo'lib. Alisherjon 100 yoshga kirganda, o'ynab yuring 120 yosh bo'lib. Alisherjon 100 yoshga kirganda, omon bo'ling, baxtimizga bosh bo'ling. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Siz borsizki armonim yo'q sira mening. Ona desam savollarim shira mening. Siz borsizki armonim yo'q sira mening. Ona desam savollarim shira mening. Komil o'g'il bo'lib mana ulg'aydik ey. Siz ham endi bizga shirin erkalaning. Komil o'g'il bo'lib mana ulg'aydik ey. Siz ham endi bizga shirin erkalaning. Asal onam, shakar onam, qand onam, o'g'il qizga mehrisi payvand onam. Kecha bizni erkalagan quchoqlaring, bugun nabiralar bilan band onam. Hadi.